Uchinchi qishloqda katta qotillik sodir bo'lgan, lekin u qotilni hozircha hech kim topa olgani yo'q. Shuning uchun ham bu yerga men keldim. Mening ismim Jinsbek va men bugun bu yerdagi qotilni topmoqchiman. Hammaga salom sizlar. Ismimni aytib o'tdim va albatta kanalga obuna bo'linglar. Bilasizlarmi? Aytishlaricha, bu qishloqda bir manyak paydo bo'libdi. Shuning uchun ham uni yo'q qilishga keldim. Ha, men xususiy detektivman va agarda jinoyatchini topsam, o'ldirishim mumkin. Hozir esa merni yoniga boramiz. Men bu qishloqni xaritasini ko'rib, o'rganib chiqdim va hamma joyini bilaman. Salom, janob mer. Salom, bu kim? Meni tanimaysizmi? Yo'q. Axir o'zingiz chaqirgandingiz. Aha, bo'ldi, siz anavi, siz nima deyilardi? Detektiv. Ha. Bo'ldi, bizni qishloq sizni qo'lingizda. Rahmat. Xohlagan joyimga kirishim, chiqishim mumkinmi? Albatta. Mirtob, chiqgin. Nima? Mirtob? Salom, bu житель ismi Mirtob. Mirtob? Ha, meni ismim Mirtob. Sizga yuring, ko'rsataman qotillik bo'lgan joyini. Aha, давай. Keling. Mayli, janob mer. Qoyil. Siz anavi detektivmi? Ha, men bu yerdaligimni hamma biladimi? Ha, hamma biladi. Ha, hamma emas, endi keraklilar biladi. Ha, tushunarli, mayli. Qiziq. Xo'sh, qani житель Mirtob, ko'rsatchi. Mirtob nima degani ekan endi? Nima? Hech nima, shu yerdami? Ha, faqat eshikni yopib tashlashgan. Shunga men sizga boltani beraman, o'zingiz kira olasizmi? Ha, albatta kira olaman. Xo'sh, давай. Bo'ldimi? Aha. Siz shu yerda turasizmi? Ha, mayli, ketaman. Давай. Men o'zim bir o'zim ishlayman. Aha. Yaxshi, ketyapti. Ajoyib. Endi esa bu yerni, ha, rostdan ham eshik yopiq turibdi. Hozir sindirib ochamiz va hop, bu yerda jin qon ko'pligicha. Okey, bu yerda kompyuter turibdi. Так. O'q-dorilarni olib qo'yish kerak. Cho'ntagimda xalaqit beryapti. Cho'ntagimga hozir telefonni solib olaman, chunki rasmga olish kerak bo'lgan narsalar. Bu yerda hech narsa, hamma narsa joyida, chin ursin. Hech bo'lmasa ashyoviy dalillar topaman degandim, lekin bu yerda faqat qondan boshqa hech narsa yo'q. Kompyuterlar joyida turibdi, demak, kirgan odam uni o'ldirganda o'g'irlik qilishni istamagan. Ha, nima qilsam ekan, a, kimning yoniga borsam ekan? Так. Oy, житель, ha, bu yerda kutubxona degan joy bormi? Ha, albatta bor, ana shu merni uyini ko'chasi bor-ku. Aha, ana shundan to'g'ri borsangiz katta uyda tepasi chiqib turibdi. Bo'ldi, tushundim. Katta rahmat senga. Xo'sh, hozir boramanda hammasini aniqlashtiraman. Nimani? Qotillik bo'yicha. Ha, так. Hozir boramiz. Mana shu bo'lsa kerak katta uy. Ha, hozir so'rab surishtiramiz. Lekin qishloq rostdan ham juda ham katta, adashib qolish hech gap emas. Bu yerda nima? Hech kim yo'qmi? Kim ursin? Kompyuter shu yerda turibdi, demak, mayli, hozir ochib ko'rishimiz mumkin. Fayllarni ko'ramiz. Так, sen kimsan, uka? Meni janob mer yubordi bu yerga. Menga dokumentlar kerak. Qanaqangi dokumentlar? Menga ayt, o'zim topib beraman. Yo'q ekansiz ish joyingizda. Ha, siz ishga chiqqandim. Yo'q, ha, давай, qanaqa dokumentlar kerak? Mer yuborgan degin. Ha, xo'sh, gapirchi. Xullas, menga qotillik bo'lgan uydagi dokumentlar kerak. U yerda kim yashardi? Ha, u yerdami hozir? U yerda Paulo degan o'yinchi yashardi. Buni bilaman. Lekin nima xohlaysan yana bilsang? Menga uni kasbi kerak. U kasbi nonchi edi. Nonchi? Ha. Ha, tushunarli. Nonchi, lekin nonchini kim o'ldirgan bo'lishi mumkin? Yo'q, hayronmizda biz ham. Mayli, rahmat. Yana, так, стоп, shoshmang. Axir bir qandaydir житель mi esimda yo'q, lekin Crazymidi? Ha, Crazy qishloqqa. Uni как раз shu ishda ayblashayotgan edi. Yo'q, ha, u keyin qochib ketdi. Ha, uni uyi qayerda? O'sha uyni to'g'risida, raqamni ayting. 25-uy, 25-uy. Ha, Maraz rayonining orqa tarafida, ha, yana bir burchakli kvadrati bor. Ana o'sha yerga borsangiz, daraxtzorlarning ichida. U yerda hozir derazasi teparoqqa ko'tarilgan uy turibdi, katta uy, ana chunki unda hozir zargar ishlayaptimi, bilmadim xullas. Rahmat. Mayli, kelib turing, bo'pti. Rahmat, o'taman. Aha. Xo'sh. Mana bu endi kalovni uchi, demak, ana o'sha Crazy Житель ni uyini ko'rish kerak. Nima Crazy Житель? Ha. Так. Hozir boramizda tekshiramiz. 25 kvadrat. A, mana shu bo'lsa kerak. Так. Ko'tarilgan. Xo'sh, bu yerda, rostdan derazalari ko'tarilgan. Hoy, kimdir bormi? Chin kutishga vaqt yo'q. Xo'sh, Crazy Житель, Crazy Житель. Uyi bo'sh, demak, tagida nimadir bo'lishi mumkin. Xo'sh. Boramizda hozir tekshiramiz. Так, janob mer. Crazy Житель dedingizmi? Xo'sh, janob mer, Ha, Crazy Житель ni uyi bor-ku 25-chi. Ha, ana shuni tagini ochsam maylimi? Nimaga? Xullas gap shundaki, Crazy Житель haqida men ham eshitganman. Qamoqxonadan qochib ketganda. Ha, qishlog'imizda shu haqida video bo'lganda odamlar o'ylashgandiki, bu videoni umuman uyushtirilgan deb, lekin u haqiqiy manyak, u qochib ketgandi. Ha, bilaman, shuni aytyapman-da. Xullas, uni ishida adashmasam yozilgandiki, u yer kovlashni yoqtiradi deb. Ha, sirli tunnellarni. Demak, men uni hozir ana uyni ochish mumkin, a, 25-uyni. Qaysi zargarni uyini? A, ha, bemalol ochavering. Siz topsangiz bo'ldi, istaganingizni qilishingiz mumkin bu qishloqda. Bo'ldi, rahmat. Yana menga iloji bo'lsa кирка va лопатка bering. Ushlang. O, rahmat. Minnatdorman. Biz sizga minnatdor bo'lamiz topsangiz. Ey, Crazy Richard deyapsizmi? Ha. Xo'sh, hozir boramizda. Kovlash ishlarini boshlaymiz. Qani, uyni tagidan nima chiqar ekan? O'ylashimcha aniq biror nima topamiz. Xo'sh. Yaxshi, lekin zargarni o'zi qayerga ketgan ekan? Bu g'alati. Mayli, eshikni yopib qo'yay. Xo'sh, ochishni boshla. Oppa. Ha, omadim keldi-yu. Сразу topdim. Qoyil, qoyil. Yonib turibdimi mana bu факел? Demak, bu yerga odam tushishga. Wow, skelet. Shin ursin. Ha, men o'ylagandan ko'ra yomonroq odamga o'xshaydi. Xo'sh, bu nima bo'ldi yana qanaqadir? Nima bu suv oqyaptimi? Tushunmadim. Bu qanaqangi narsa bo'lyapti bu yerda? Wow, ha, suv oqyapti. Buni tepasida quduqmi yoki огород bormikan? G'alati. Так, mayli, qani bu tarafni ko'ray. O'zi ichini ochsamchi? Bu yerda qanaqa g'ishtli nima? G'isht shuncha narsani o'ziga olgan aniq. Lekin nima uchun? Tepasi tosh, tagida g'isht, bu yerda yana kichkina xonacha. Yo-moyo, ha, rostdan ham crazy, rostdan ham aqlni ozgan. Hech kim uni rejalarini tushuna olmaydi. Nimalar qurib tashlagan, bilmadim. Mayli, qani hozir olib boraylikchi. Mana bu yerda joy turibdi. Demak, bu yerda balki tunnel bo'lgandir. Kim bilsin, kim bilsin. Lekin boshida гравий yotganiga qaraganda aniq bu yerda tunnel bo'lgan. Keyin esa yopib tashlashganmi, bilmadim. Oppa. Qayergadir chiqdik yoki qishloqni o'zini o'sha гравий si bo'lsa kerak. Ha, yo-moyo. Lekin ancha muncha kovlab qo'yibman. Lekin hech narsa topmaganimni hisobga oladigan bo'lsak, bu yerda aniq bir gap bor. U qandaydir izlarni yo'q qilgan va shuning uchun ham tunnelni ko'mib tashlagan. Bunga aniqrog'i tunnelni o'zi вообще mavjud bo'lganiga mana shu o'yin ichidagi boya коробка ni, yog'ochli коробка ni ichida axir topdik-ku joyini, гравий turgan edi. Гравий ni faqatgina tunnellarda qo'yishadi. Yer namlab ketmasligi uchun tagida bosgan vaqtda oyoq ho'l bo'lmaydi, loyga kirib ketmaydi. Lekin bu yerda bu житель undan ham ko'ra aqlliroq, ayyorroq ishlarni qilgan. Bunga ishonchim komil. Так, uni bu yerdan tishini ursin. Balki o'zim uni aldab chiqararman. Aniq u hozirgacha qishloqda, chunki mana bu narsa yonib turibdi. Hozir borishim kerakda, mer bilan kelishaman. Shunda uni aldab chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Umid qilamanki, mer menga bunda yordam beradi. Crazy Житель deyapsizmi? Xo'sh, mana bu ham qo'ymas ekanda. Janob mer, ha, xullas menda reja bor. Aniq u житель shu yerda. Nima qanaqasiga? Gap shundaki, mayli, men sizga hammasini aytmayman, chunki hozircha sir turgani yaxshi. Xullas, men bitta ikkita daliliy ashyolar topdim va ularga ko'ra житель hozirgacha qishloqda yuribdi. Ya'ni Crazy. Ha, Tishini ursin. Va men topgan narsalarning ichida yana bir narsa bor edi. Xo'sh. Skelet. Skelet. Ha, jim, jim, jim. Janob mer, baqirmang. Biz uni aldab chiqaramiz. Siz hozir chiqasizda, aytasiz, hamma qishloqliklar bilishi kerak, gap tarqating. Detektiv keldi. U, bu yerda qaysi bo'sh uy bor? Men kira olishim uchun, yashab turishim uchun, men oldimga kelish uchun, men o'zimni unga nima desam ekan, baliqqa qarmoq tashlaydi-ku. Ha, ana shunday qilib uni tutmoqchiman. Ha, demak siz o'zingizni, ha, tushundim, bo'ldi, tushundim. Xo'sh, nima qilamiz? Siz chiqasizda житель lar orasida gap tarqatasiz. Bizga shahardan detektiv keldi, agent keldi, nima desangiz deng. Xullas, u meni ovlashga kelishi kerak. Bo'ldi, unda aytaman, u keldi va iziga tushdi deb. Ha, shunday deng. Aha, keyinchi? Keyin u o'zi meni qidirib keladi. Yaxshi. Shunda men uni ushlab olaman. Gap yo'q, gap yo'q, haqiqiy detektivsiz. Shuda. Mayli, nima qilay men hozir? Janob mer, hozir aytdim sizga. Bo'ldi, hazillashyapman. Yo'q, hazillashadigan degan narsa bo'lgani yo'q. Ey, menga qurol o'qtarmang, unday qo'rqitma, uka. Yo'q, men shunchaki sizga jiddiyligimizni aytmoqchi edim. Uni otib tashlayman. Ha, otib tashlaysan? Ha. Ha, mayli. Bo'pti, menga uy bering. Hozir yordamchimni jo'nataman. Mirtobni. Ha, hech narsa Mirtob nima degan ekan, ha? Mayli. Xo'p, janob mer, ketdik. Janob detektiv. Aha. Vau. Nima? Hech nima. Так, давай, qaysi uy? Mana shu uy bo'sh. O, кузница ekan. Кузница da yashashni orzu qilardim. Hamma o'yinchilar orzu qiladi. Mayli, kiring. Hozir sizga kalitini beraman. Merni uyi ham uzoq emas bu yerdan. Bu yaxshi. Men ana shu yerda bo'laman. Aha, hamma gaplaringizni eshitdim. Men ham gap tarqataman. Aha, zo'r bo'lardi. Xo'sh, mana kelishingiz mumkin. Mana kalitni oling. Hozir sizga mebellar olib kelaman. Jimgina o'tiring. Da, jimgina o'tiraman, yana nima ham qilardim? Ha, bo'pti, yaxshi bor, житель. Faqatgina tezroq bo'l. Xo'p. Yaxshi. Endi esa mer gap tarqatsa bo'lgani. Shu bilan Crazy житель o'zi keladi va men uni tutib olaman. Bu uyda esa dam olishim mumkin. Xo'sh, shularni olib kelding. Ha, narsalaringizni ham yashirib qo'yibsiz. Bu yaxshi. Da, bo'ldi. Ajoyib ketdi. Jennerson, meni instrumentlarim borligini hech kim ko'rmasligi kerak. Hech kim bilmasin tayyorlanayotganimni. Faqatgina qurollar va telefon. Shular yetadi, xolos. Bu yerga esa sandiqni ikkinchisini qo'yamiz va bo'ldi. Xuddiki o'zim bu yerda yashab yurgandek, rostdan ham ish qilayotgandek tuyuladi va Crazy Житель bugun, erta, farqi yo'q. Qachondir keladi va shunda men uni tutib olaman. Так, bu yerga pechka. Ajoyib. Endi shunchaki kutish qoldi, xolos. Qurolni o'qlab olamiz va biz endi tayyormiz. Istalgan vaqtida kelishi mumkin Crazy Житель. Так, Mer gap tarqatishni boshladimikin, a? Hozir borib ko'ramiz. Ey, Житель, ha, Mer yig'ilish qildimi? Ha, qildi. Sen nimaga bormading? E, men огород qarayapman. Ha, tushunarli. Opa, mana Mer. Qiziq, nima deb qulog'ini qizdiryapti ekan житель larni? Hammasi bunaqa askarlardek to'g'riga qarab eshitishlarichi, o'zlari ovga chiqmasmikin bular hozir Crazyni tutishga? Janob mer, bo'ldimi hammasi? Ha, hammasi bo'ldi. Ajoyib. Unda mayli, siz uyingizga kirib jimgina o'tiring, men o'zim hammasini eplayman. Bo'pti, omad. Aha. Yaxshi, mer ham yordam berdi. Nima bo'lyapti o'zi? Xo'sh, o'ylaymanki, mana bu fermer житель bilishi shart emas. Endi biz shunchaki uni kutamiz. Crazy Житель bugun yoki ertaga aniq keladi va men uni shunchaki otib tashlayman va u boshqalarga yomonlik qila olmaydi, hech kimni o'ldira olmaydi. Ha, mana bu boshqa gap. Mana bu.